assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar bugungi videomizda men sizlarni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman demak do'stlar de bugungi videomizda biz siz bilan qanday qilib server ya'ni e, sayt orqali instagramga nakrutka urishni o'rgataman albatta ushbu nakrutka urishimiz hammasi e, besplatna, ya'ni tekin ushbu e, saytimiz orqali kunlik limit asosida siz o'zingizni obunachilaringizni ko'paytirishingiz mumkin va e, rasmingizdagi bironta o'sha akkauntingizdagi rasmdagi layklarni va komentariyalaringizni e, ko'paytirishingiz mumkin do'stlar demak e, ushbu bizlar e, foydalanib o'tilgan barcha ссылкаlarni e, men albatta komentariyalarda va video opisaniyasida qoldirib o'taman do'stlar bemalol kirib foydalanishingiz mumkin demak do'stlar video roligimizni boshlashimizdan oldin albatta bitta kichik so'rovimiz bor ya'ni kanalimizga o'tib подписаться va qo'ng'iroqcha tugmasini videolarimizga liyke va kommentariya yozish esdan chiqmasin shunda do'stlar bizni qo'llab quvvatlagan hisoblanasizlar demak do'stlar sizlarni ko'p kuttirmagan holda videoimizni boshlaymiz demak do'stlar bizga google kerak bo'ladi va biz google orqali ushbu nakrutkamizni amalga oshirishimiz mumkin demak do'stlar biz googlega kiramiz va поиск bo'limidan biz ushbu saytimizni topib olishimiz kerak bo'ladi va bu yerga biz поиск a yozamiz instagram chiziqcha chiziqchasini albatta qo'yishingiz kerak nakrutka точка ru deb yozamiz ushbu sayt rossiyskiy sayt hisoblanadi va saytga kirib borganimizda xuddi shunday oyna paydo bo'ladi sizda ham бесplaтный нaкрутка va платный накруткаlar bor ko'rib turganingizdek o'ttizta layk like, e, besplat nol rubl o'n beshta podpischik nol rubl beshta komentariya nol rubl e, pastda esa bu yerda albatta pullik e, bu yerda nakrutkalar mavjud komentariya podpischik va layklarga like siz bemalol nakrutka urishingiz mumkin demak do'stlar biz tekinga uramiz ko'rib turganingizdek bu yerda zakazat bosamiz va bu yerda plus o'n de deb yozilgan lekin plyus o'n beshta qo'shilmaydidan de keyin 50 ta qo'shiladi do'stlar bu yerga e, bizlar akkauntimizni yozishimiz kerak bo'ladi akkauntimizni hozir bitta nechta podpischik borligini ko'rsatib o'tsam sizga demak do'stlar mana hozir ko'rsatib o'taman hozir akkauntimizda besh yuz o'n oltita obunachi bor ekan demak besh yuz o'n oltita obunachi bor ekan demak bu yerga biz endi ushbu akkauntimizni yozishimiz kerak bo'ladi akkauntimizni shunday yozmaymizdan keyin e, boshiga xttps va ushbu xuddi shunday qilib yozishimiz kerak bo'ladi instagram tochka com deb keyin akkauntimizni yozishimiz kerak bo'ladi demak do'stlar videomizda ko'rib turganingizdek shunday siz ham silka yozsangiz albatta sayt sizga tekinga nakrutka o'rib beradi demak silkamizni bexato yozib chiqamiz va pastiga email kiritishimiz kera kerak bo'ladi bu email farqi yo'q qaysi o'zingizning emailingiz bo'ladimi yoki to'qib tashlab email yozasizmi farqi yo'q demak mail.ru deb yozamiz va pastda turgan yani robotni bosamiz птичка chiqqandan keyin zakazatni bosamiz Silka niverna deyapti qaytadan kiritib ko'ramiz yana akkauntimizni qaytadan kiritib yana emailimizni yozamiz Emailimizni kiritgandan keyin yana ya'ni robotni bosib zakazatni bosamiz do'stlar mana endi zakazimiz qabul bo'ldi endi buni registratsiya qilish uchun bu yerda qizilda turgan оплатитьni bosishimiz kerak bo'ladi demak do'stlar оплатитьni bosamiz bo'ldi do'stlar endi na главную bo'ldi do'stlar endi ozgina vaqt kutib o'tiramiz bir ikki daqiqada obunachilarimiz keladi hozir 516 ta podpischik bo'lsa zagruzka qilib turamiz instagramga ham kirib ham saytimizga kirib zagruzka qilib turishimiz kerak shunda obunachilarimiz shu 1-2 daqiqa ichida hammasi qo'shiladi yuqorida aytib o'tganimdek plyus o'n emas do'stlar e, plus 50 ta obunachi qo'shilishi kerak demak 516 ta hozir tez tez zagruzka qilib turamiz do'stlar instagramga ham загрузка qilamiz va saytimizga ham kirib загрузка qilib turamiz загрузка qilib shunday bir ikki daqiqa загрузка qilgandan keyin instagramimizga kiramiz va загрузка qilamiz demak do'stlar ozgina vaqt talab etadi albatta ko'rib turganingizdek do'stlar подписчикlar kelishni boshladi 517 yuz o'n yettita edi besh yuz ellik yettita podpischiк keldi besh yuz ellik to'qqizta bo'ldi ko'rib turganingizdek pодписчикlar kelyapti sayt o'zi plyus o'n besh degani bilan lekin ellikta подписчик qo'shib beradi albatta limit künü, Ө, 50 bu kunlik liмит hisoblanadi har kuni ellikta obunachi qo'shishingiz mumkin ushbu obunachilar deyarli chiqib ketmaydi do'stlar akkauntingizni o'zida qoladi demak do'stlar endi hozir sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman kunlik limit ekanligini buning uchun yana bir marta bizlar zakazat berishimiz kerak e, aytmoqchi bo'lganim bir kunda bir marta 50 ta obunachi qo'shishingiz mumkin do'stlar hozir buni ham ko'rsatib o'taman bo'lmasligini demak do'stlar biz yana zakazatga bosamiz bu yerga yana silkamizni akkauntimizni silkasini yozamiz email kiritamiz yana yani robotni bosib yana zakazatni bosamiz вы уже заказали бесплатные лайки сегодня ko'rib turganingizdek do'stlar bo'lmadi demak bir kunda de ellikta подписчик qo'shishimiz mumkin ekan albatta ushbu saytimiz e, har doim ishlaydi demak do'stlar e, bugungi video ro roligimiz shundan iborat edi kanalimizga подписаться bosib albatta videolarimizga like bossangiz keyingi videolarni o'tkazib yubormasdan ko'rishingiz mumkin komentariyalarda ham keyingi video nima haqida bo'lishini aytib o'tsangiz biz e, qo'ldan kelgancha o'sha mavzu siz aytgan mavzular haqida video chiqarishimiz mumkin demak do'stlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling